Mana bu kimniki mashinangizdan chiqdi? Bu Azimniki bu. Assalomu alaykum, keling. Menga qarang, mana bu Jalon aka mashinasidan chiqdi. Siznikimi shu? Qanaqasiga maniki bo'ladi? U jinni bo'lib qolibsiz. Alo, O'rtoq, qarag'oz, qizim oldinga boradi, nima so'rasa, nima ko'rsatsa maniki degan, iltimos. Jinni bo'lib qolibsiz. Maniki bu. Voy, qanaqasiga sizniki bo'ladi? Qizlarniki-ku bu. Ey, qanaqa qizlarniki bo'ladi? Men buni Tailandda kiyaman deb olib qo'yganman. Rahmat kattakon shu olib kelib berganingiz uchun. Og'aynimga ham rahmat deb qo'ying, Alloh rozi bo'lsin. Be! Pomadami? Bu kimniki? Bu ham Azimniki. Bu-chi, pomada ham mashinalardan chiqdi. Bu ham siznikimi? Ah. Voy, voy, og'aynim, ovora qilib sizdan berib yubordim. Bu mebeli New York deyiladi bu. Men ey, chet eldan olganman buni, chet eldan mana buni ochadi, mana buni mana buzz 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 bo'ladi. Ey og'aynim, rahmat. Men sizga umuman tushunmayapman. Bu sizni mashinangizni nima qilyapti? E, sen jinnimisan? A mashinada chiqqan hamma narsa qizlarniki bo'larmidi? A unda kimniki? Bu bilan endi o'zinglarni oqlolmaysizlar. Bu kimniki? Bu qani? Bu. Ey, menga qaranglar. Sizlar вообще o'zinglardan ketib qolibsizlar-yu. Nima, o'rtog'im mashinasidan chiqqan любой narsa maniki bo'lavermaydi, nimami? Yerdan chiqqan qo'zi qorinmanmi? Hamma narsa topsanglar, mana buniki, mana buniki, mana buniki deysanlar, maniki emas bu. Xo'p, unda kimniki? Adamniki. Adam! Ha pul. Tez-tez javoblar Yo, bilmadim. Basharangiz ay, ahmoq bola. Mani ismim Javlon va men bugun sizlarga J harfidan jo'xori olib keldim. Mani ismim Shohruz, men Sh harfiga shikolat olib keldim. Mani ismim Samandar, men S harfiga sosiska olib keldim. Mani ismim Azimjon va men sizlarga A harfidan anorani olib keldim. Chiqdingmi? Shoshyapmiz. Qanaqa muzika qo'yib beray? Farqi yo'q, o'ziga yoqqanini qo'yavering. Давайте. Shirin bo'lasi, utti putti utti tu, na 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 utti tu, utti putti utti tu, na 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 utti tu. Ela tá cheia de tesão. Eu vou te fuder com amor. Na linda safadinha arre. Na linda safadinha arregaça esse popô. Vai, vai que é só, que é só, que é só, que é E, to'xtalaring. Viski olishga oldik. Ichganiga ko'tara olasanlarmi ish qilib? Ne, ну, конечно, ko'taramiz. Yana ishchi olib antigi qizlar gap otib yurmalaring. Men ham gap otmayman, chunki xotinim bor. Ты на танцполе врывалась, телом манила меня. Я поглощаю текилу сегодня. Shollaring, hammangni bitta-bitta baxtli qilaman boru. Men bola ham sallar uchun kelgandek, to'g'rimi? Bizib tashlayman hozir. Bizib, bizib. Шепчу порой я свой на этом празднике душ. Ne klubdagi qizlar gapiryapsiz? Nima bo'ladi? Хорошо. Дай мне слово, ведь я тамада. Shu narsalar kerakmi-da shu bolaga? Haqiqatdan ham. Va ichgandan keyin аккуратно yurish kerak. Urush janjal, qizlarni nima keragi bor, to'g'rimi? Mana men misol uchun ichaman, вообще спокойно yuraman. Тамада, тамада. Ey og'aynim, qani нах? O sen buqacho'man, qora qamishli bolasiman. Yur birga urushamiz. Kayfda o'ylayapsanmi? Pichog'im qani? Men yur, tiqib tashlayman, yur odam emasan, yur. Shunga ham kerakmi-da shu narsalar? E, sen ham ichganingdan keyin ishkalga aralashib yurmagin. Undan ko'ra танцпол ga tushib mazza qilib o'yna. Nima deganing bu? Menga qara, erkak kishini o'ynagan kuni o'lgan kuni hisoblanadi. Eshitdingmi? Copia, copia, copia aí da gente. Copia, copia, mas estamos sempre à frente. Então vai, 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 vai. Salla bilan ikkinchi kayf qilmayman. Bittani ham ko'tara olmas ekansanlar. Voy, voy, voy. A casa caiu e o bicho tá pegando a Kutadi mani unim, manam sog'inganman. Sog'inib mahallami, do'stum. Ey, jigar, Yaqin yaxshimisan? Sovlaring yaxshi. Ancha o'zgarib ketibsan. Ya, jigar endi ichkari o'zgartirar ekan degan odammi? Zo'g'o, qalaysan? Los Anjeleslar yaxshimi? Amerikadan yaxshi kelding? Sotcha olishmadimi ichkarida? E, sutkalikda olishmaydi-yu, родной. San qalaysan, o'rtoq? Jigarim yaxshi. Sog'misan? E, onajon, ona. Svitto yaxshimilar? Alhamdulillah. Nima gaplar, nima plan, jigarim? Endi xudo xolasa bolalar ichkarida onangizor mandan xabar oldi-de. Ha, gap yo'q. Do'sti dushman bor, yaqinlar bor. Onangizorga atab she'r yozdim. She'r, gap yo'q lekin. Ona Svitoy молодец lekin. O'shanga men rep etmoqchiman, bolalar. Voy, bitta san qoluvdan rep etmagan jigar. Mayli, mayli, indama. Ona Svitoymi? Svitoy Yaxshi uchun. ko'rasanmi? Da. Bitta okam bor, aytasan mana shular. Давай. Ketdi, yur. Voy, haqqa olib kelding mani, o'rtoq. Okamlar oldiga olib keldim seni. Yomon aqalani oldiga olib kelmadingmi ish qilib? Oy, o'zlari eshitmaslar, братан, конкретно qanaqa yomon. Yur, ket. Voy, zulmat u bu yoq. Hech nima yo'q bo'la hammasi manga yo'q. Assalomu alaykum. Yo, nima gap, bolalar? Xullas, aqi, men rep sistemasiga yengillik kiritmoqchiman-da. Bo'ldi, gap yo'q. Tayyor bormi? Tayyor. Yig'lamay ona, hali o'g'lingiz порядочный bo'ladi, hammasi yaxshi, katta bola bo'ladi. O'g'lingiz ham ishlab katta oyliklar oladi. Men ish qamalganimda siz ovqatlar jo'natibsiz, men qoshiq boshu, aqa, men siz. Aqa, bu safargi sal fals bo'lib qoldi. Yo'q, ulug', ulug'. Keyingisiga men ikkinchi proyektim bor, ota degan. Eshitib ko'rasizmi? Bugungi hitli aytadi. Keyingi safarga. Yo'q, Alloh. Nima qilib kelgin dedim? 10 bola oshib kelgan. Вот именно, 10 bola oshib kelgan deganmidim. Гвардейский dan rohatli bo'lib qoldi. 5 minutda через самолет или через нет. Yana kirib turib, Paynetdan счёт imga 5 ming tashlab yuboringlar. Прикинь, rohatdagilar sani nomeringni biladi. Кто он? Балабол? Балабол? Aka, qochib. Я не хочу, Azim. Aka, qochib turaysan nima menga qaragan да, братан, заставить принимать qilib gaplashib tashlading o'zingcha. Uraman, yangi yildan keyin uyg'onasan, надо будет. Ur! Va. Jabrlanuvchi qayerda o'zi? Ey, Azim, nima gap? Samandar, qalaysan, o'rtoq, yaxshimisan? Charchamayapsanmi? Nima gap? Bitta masalada yordaming kerak edi, o'rtoq. Hozirmi? Ha, faqat срочный roq. Bitta ishim bor, shuni bitir. Qara, kirgin san ham kir tezroq. Qilamiz, kelamiz, bitta boramiz. O'rtoq, qayerqa olib borish kerak bularni? To'g'riga pastga podurga olib kiramiz. Va, lekin telefon qilib yotibdi, o'rtoq. E, yurgin, gaplashamiz, yurgin. E, tushir, tushirma. O'rtoq, ani bitta o'zim tashlaymiz bo'ldi deding-ku. Ha, mana buni qilib olsak bo'ldi, gaplashamiz. Nima, eski kiyim beraymi senga, nima qilay? Va, qanaqa eski kiyim, o'rtoq? Yech, Bitta yech. olib bir og'iz Yech, telefon. yech. Bo'ldi, bo'ldi, bitirdik, o'rtoq, hozir chiqsin, shundoq gaplashib hali ko'ramiz, tez bo'ladi, o'rtoq. Bo'ldi, xo'p. O'rtoq, ani ular kutyapti lekin meni yondiryapti. Qornim og'riyapti. Реально og'riyapti qornim, ochiqi. Ana, ishlar ham tugadi. Mana qara, hali qanaqa ish bor deyotganding? E, o'rtog'im bugun sudi bo'lishi kerak edi, shunga tanishing bormi deb keluvdim. Ha, tanishim bor, hal qilaman hozir mana telefon qiling. Bo'ldi endi, o'rtoq, kerak emas. Ha? Qamalib ketdi shu. Voy, yo'q e. Mana qara, ertaga kelgan ertalab bo'lmasam, tongga chiqamiz, a? Hamma temadan Menga qara, ey. Urib yuboraman, real. O nimani o'ylayapsanlar? Cho'chimalaring? O'tgan safar ko'rdim. Bitta viskini ko'tara olmadilaring. Buni qanaqa ko'tarmoqchisanlar? Men ham shu ozgina cho'chiyapman-da. А так 05 баклажка olganman. E, bolalar, men hammasini o'ylab ko'rdim. Bu yurishimizni oxiri yo'q ekan. Shuning uchun qanday yurgan bo'lsak, shunday yuringlar. Masalan, men qaytganman. A men ham qaytganman. Земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе видна. Как сын грустит о матери, как сын Charchab ketdim. Lekin qornim to'ymayapti. Ha, aytgancha, mabodo mazalaring qochib qolsa, cho'chimalaring. O'zim qarayman. Хорошо? Ey, nahotki shu ahvolda o'lib. Voy, hayolimda ham gapirtirmayapti-yu bu. Kayfim tarqasin, boshqa hech qachon chakmayman. Aytgancha, bitta-bitta ko'rgandan keyin telefonim qani, зарядка m qani deb yurmalar, yo'qmi? Hammasi menda turadi. И снится нам не рокот космодром. Kulurib charchab ketdim-u. Это ледяная. Oyog'im qani? Oho, yomon, yomon, hamma onam. И снится нам не рокот космодрома. Menga qaralaring, maktab oddiy bitirmoqchimisanlar? Aslini gelik tekayotgan ekan bitiruv oqshomiga. Biz ham nimadir qilamizmi, yo'qmi? Menda zo'r ideya bor. Qanaqa? Ketdik mani uyimga. Spektak on the floor, spektak. Assalomu alaykum, ada. Va alaykum assalom, o'g'lim, qalaysan, yaxshimisan? Uyingdagilar, xonadonlar, onang, adang yaxshimilar? Rahmat. Ada, ertaga xayr maktabim. Adiga hamma bolalar gelikda chiqayotgan ekan. Bitta bizda mashina yo'q. O'shanga sizni mashinangizda chiqmoqchimiz, shunga kelishdik bolalar bilan. Ha, mani mashinamda chiqmoqchimisizlar? Bolalar bilan, ha, orqada o'tirib, man basta basta uyum yo'qman. Да. Mana, Tur o'rningdan, bilan. Ko'zimga ko'rinmagan, urib o'ldiraman hozir seni. Og'aynilaringga aytib qo'y, boshqa ko'rinmasin ko'zimga. Ha, qora bayrim borishda man kelishda sen haydaysan. Nargizni man oldiga o'tkazib olaman. Bo'ldi, hal. Yo'q, e? O'ylab ko'raman dedilar-da. Qaqqa olib kelding bizani? Menga qaralaring, o'zi bir marta bitiramiz. Bitiruvimiz zo'r chiqsa, ochko bo'ladi. Kaptar uchiramiz. Tanishim bir zo'r qilib beradi, ha? Ketdik, da. To'tini sochinni degin. To'tini sochinni degin. To'tini sochinni. Aka, assalomu alaykum. Bizga kaptar kerak. Bitiruvchimizni uchirishga bormi? Uchirishga bitiruvchi kaptar. Sarig'i bor xolasing, германский. Yashili bor, итальянский. Bo'ldi, qancha olamiz? 500 dollar. 500. 500 qimmat uchiramiz yoki bizga qimmat kerak emas. 500 ming qilib beraman, faqat qaytarib olib kelasan. Hay, olib kelamiz, qaytarib bering. Qanaqasiga olib kelasan uchib ketgan qushni? Va miyangni ishlat, lagatni tashlab bersa keladi. To'tini sochinni degin. To'tini. Qanaqa to'tini sochini sanchinisan 500 dollarga ham qush sotadimi? Bor. Ey, klientim ko'p, klientim ko'p, занят man. Ertaga ertalab ham занят man. Bo'ldi, quvurma menga. Assalomu alaykum, ada. Ha, o'zim qo'raman. Va alaykum assalom. Qalaysan, o'g'lim, yaxshimisan? Rahmat, ada, ikkita o'rtog'im sochini olib qo'yish kerak ertaga bitiruvchilar kechasi-yu. E, занят man, ko'rasan-ku. E, o'ta qiyin emas, кантовка qilib bersangiz bo'ldi, 2 minut vaqtingiz ketadi. Кантовка sini o'zimi? Ha? Bo'l, chaqir. Ana. Assalomu alaykum, aka. Assalomu alaykum. Ada, yaxshimisiz, ada? Hamma hammanikini olamiz sochini, hamma sanikidan ham, unikidan ham, uni ham olamiz. Listen.